Mesela en zor Uzbekistan'da komanda bulamız. Это тоже классно, мәсәлән, да. Иң күп саяхатка мен командам чыкады, мәсәлән, да. Вот командам этот командам максатла қойыш керек, да. Командам максатта кин хамма шәхси максатчаларны амалга ашырышыз. Чөнки команда бергәләшеп кала. Битта голды командалашып урмоқчы була. Битта мичид биттасы бар урып килә алмайды ку. Торым хаммасы максаты битта оша мичиде урыш. Худ шундый сизләрдәки командам максат бошкен. Lezini komanda boshqarish bilmi va tajribasi yetishmasligi. Demak, komandani boshqara olmagan uchun komanda ketadi. Komandani eshitish qobiliyati yo'qligi uchun, demak, komandani eshita olmasa, komanda tarqalib ketadi. Kecha aytganimizdek, negativ deganlarimiz ham aslida sizga tuk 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 bo'lishi mumkin. Tushundingizmi? Siz negativ deb o'ylaganingiz bu sizga signal bo'lishi mumkin. O'zgar, o'zgar. Menga boshqacha ma'lumot kerak. Yo, menga yangi ma'lumot kerak bo'lishi mumkin. Ko'p narsa va'da berib, amalda yo'qligi. Bilasizlar, komanda ketishi eng asosiysi. O'sha ko'p narsa, zo'r narsa aytamiz, lekin amalda kam narsa bo'lib qoladi. O'shaning uchun bor narsa aytamiz, bor narsa beramiz. İşte bu odamlarda ikkilanish bo'lmasin. Mana sovg'alar bor kompaniyalarda aytaman-da, dars sovg'ani aytmayin deyman-da. Sovg'ani aytmayin deyman. Tasodifan sovg'a bo'lsa ikki barobar xursand bo'ladi. Agar sovg'ani kutib ishlasa, sovg'a kechikishi mumkin, o'zgarib qolishi mumkin-da. Keyin nima bo'ladi? Aldading. Necha yil men aldoqchiga aylanganman o'zimizda-da. Chunki chet eldan tovar kelgan, chet eldan tovar ushlanib, yo'qolib, boshqa kelsa maya bermayapti. Çünkü maya olup koygan. Lekin o yulda yo'qolib boshqa bo'lib kelgani, u boshqa narsa bo'lganda mesela. O'shaning uchun etat va'da berganda etat har xil holatlarini minuslarini ham oldindan aytib qo'yish kerak, faqat plusidan tashqari.